Gap qisqasi, menga yoqib qoldingiz. Nomeringizni bering, gaplashamiz. Man bolalarga nomerimni bermayman. Shoshmang. Siz hali mani kimligimni bilmaysiz. Agar bilsangiz shundoq beraverasiz. O'shaning uchun tinchgina hozir berib qo'ya qoling. Voy, sizdan kattalar ham nomerimni olisholmagan. Kim deb o'ylayapsiz? Yo'q. E. Bo'pti, man ketaman. Kimsiz deb so'ramaysizmi? So'rang kim deb. Voy, kimsiz? Killer. Mabodo o'ylab ko'rmadingizmi? Bitta narsa aytaman, faqat ko'nglingizga olmang. Bemalol ichingizdagi gaplaringizni ayta olavering. Xafa bo'lmaymiz. O'zingiz порядочный bolaga o'xshavyapsiz. Но lekin baribir bitta narsani unutmang. 95 lik 600.